Aka, qizlar bu dunyoda, man qarang, mana бидуши qizlar, любой to'g'risida aytaman. Otasini yo'qotib qo'ysa, bunchalik qayg'urmaydi. Lekin donatni yo'qotib qo'yishdan qo'rqadi bular. Qo'rqadi. A shuning uchun ko'p бидуши da bor bu narsa. Jichi gapirsangiz borku, сразу chiqib ketadi. Shik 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 chiqib ketadi. Donatni yo'qotishdan qo'rqadi. Lekin hozir ertalab uxlaydi, kechasi bo'ladi. Kechasi mashina haydaydi, sambo. Ha. Halima opam rahmatli tirikligida, Halima opam rahmatli tirikligida biz Moskva гостиница sini pastida o'tiribmiz Toshkentda. Hadicha keldi o'sha yerga. Hadicha. Keyin Halima opam mensimadi uni. Bora Sardor dedi, anonimini o'sha yoqda o'tir dedi. Alohida o'tirdi. Diplomatim, salom alaykum. Keyin borku, Aziz video olyapti turuvdi. Hadicha aytdiki, iltimos olmanglar dedi. Men donatorim поддержка mni yo'qotib qo'yaman dedi. Video qilmanglar dedi Azizga. Поддержка m yo'qolib qoladi dedi. Halima o'tkazmadim yonida. Bor o'sha Halima yerda. o'tkazmadi. Bor o'nada o'tir dedi. Bor Sardor dedi, ana qancha oldiga dedi. Bor ishlar. Mensimadi, bir tiyin ilmadi Halima opa. O'shanda ko'rganman Hadichani. Kichkinagina, beli kichkina qiz ekan. Diplomatim, salom alaykum. Родной, tinchmisiz? Bormisiz? Bitta bir gudoy qilib. Chetlardamisiz hali? O'ynayveraylikchi, mana shu sanoshka ikkalamiz. O'rtoqlar, layk bosinglar. Shunda hozir ro'zaga keyin sizlar shartdan o'ynamaysizlarmi? O'ynaymiz, sen o'ynar ekansan-ku. Nima? Yo'q, endi sizlar so'radingizlar-ku. Tirikchilik qilish kerak-ku. Bolaki, Bilmayman, men ro'zada qayerda bo'laman. Tamom, ertadan keyin ro'za kush. Oy qaragin. Ro'za tutsak ham, tutmasak ham, Sanosh, baribir bitta qozonda yonamiz. Iloji yo'q. Ta'minan biz do'zaxlarmiz. Jannatdan bizdan qilmay qo'y. Ey, yo'qol. E, unaqa demang. Biz mana bu yerda yemagan bo'qimiz qolmadi. Qozoqda bu telefon qiling обязательно, jigar. Boringizga shukur. Chegaradan qadam bosishingiz bilan bir telefon qiling, o'taman oldingizga. Ha, rost deysiz. Qayerda ekan? Qozog'istonda. Zarani ami gurkurab ketdik bu gapga. Onangni sizga biladi. Marhamati keng Xudo. E, Toshkentdaman man, diplomat tog'a. U sambo boshqa hozirgi deydi. Ha, bildik biz. Zik просто намёк qildi-da. O'rtoqlar, layk bosaylik. Choy beraman aka. Choy qilib beray bitta. Bola Qozog'istonda nima deyapti-ku? Gulam yo'q. Akalar, shu belgilab mana shu zarrani yozaveringlar. Iloji bo'lsa o'rmon-po'rmonga olib chiqib bir ko'tiga qo'llarni tiqib yuboringlar. Kelmaydi. Shartdan o'ynaganlar shartsiz o'ynolmaydi, ha, battle baribir, to'g'rimi? Bo'lmaydi. Men yoqmaydi hamda shartsiz botir to'g'risi. Keyin shartsizda unaqa bo'lmaydi hamda. Tushunding? Yo'q, Mana, ey. ba'zi bir qizlar qarangda, ba'zi bir qizlar toplada yuriydi-ku, shartsiz o'ynamasa ham. Voy, yosh bola bo'lmagin, ular qilyap turgan ish hammaga ma'lum-ku. Masalan, tanish donatoring qara Sanosh. Asli Ey. topdan tushmaydi. Keyin Hop. hadi bor. Qara. Misol uchun. Tanish donatoring bir marta keladi, ikki marta keladi, tanish bilish, uch marta kelsin bor. Tamom. Undan u yog'i undan u yog'i bir manfaat. Keyin mana diplomatni eslasanmi? Ha, diplomat bobo u kishi. Shart o'ynashing shart emas. U bir заправка qilsa 10 ming dollarni заправка qilib oladi. Mani protipimdagi ham uraveradi, 4 kishi bilan o'tirsa 4 kishiga ham she'r urib yuradi. Bilaman. Odam Gap tanlamaydi. yo'q. E, yangilik bor. Ha. Ha, jalab, eshitaylik. Baqir chaqir qo'yapsizlar, eshit. Shunday tushuntiring, man o'lib qolaman, do'stlar, o'zim o'zim o'ldiraman apparatni. Sizga o'zim yechim turing, o'zim hayvon joyda O'tir. Ish qilamiz. Ish qilaylik, qara. Bo'pti. Man roziman. O'tir. Qanaqa xohlasangiz, shunaqa bo'ling. Nima desang, o'shanaqa qiling, qani. Xuddi sen aytgandek qilamiz. Nima desang, shunday bo'laman. Shunday bo'lsin. Yalar ekan. Xohlaganday bo'laman. Unda boshqa narsa bo'lmaydi. O'tirsang o'tiraman, tur desang turaman. Yotsang yotaman, uxlasang uxlayman. Xuddi sen aytgandek bo'laman. Mana. Kim qilaman? Damba yotdi boru. O'zini jalabxonasida jalablab ko'tini ochadida boru. O'tir desang o'tiraman, tur desang turaman. Voy bilmayman, Xudoga shukur, bunchalik emasman, e. To'ka tarqalganmi? To'ka tarqalganmi? Ha? E, бля. To'ka. Yeah. Eh, man ketdim, yaxshi o'tiringlar. Roma pomalar bo'lsa o'ynayman. Chaqirgini hatto bo'lsa bo'ptimi? Ha, agar efirda bo'lsa, chaqiraman. Voy jalab odil. Olikson, rahmat aka. Mana shunaqa gaplar, akalar. Bundan xafa bo'lmanglar. Nima xohlasang qilaman, любой narsa qilaman degani endi da. Voy, lekin Odilni olib kelingda, hozir shu yerda o'zini o'qlab chiqib ketadi, bor. Shuni o'qlab chiqib ketadi. И uni подписчиklari ham bizni yomonga chiqarib ketadi, bor. Chiqib ketadi u gipnoz qilib. Sen man kecha 65 ga urdimmi senga, Bek? Kimga? Senga. 65 ga inamamida olamanmi 65 ga? Qayerdan olaman man 65 ga? Man bu aralar o'zi aka 100 dollarim. Ko'ryapsizmi? S dan D ga chiqdim, D dan B ga chiqdim. 65 ga qayerdan keladi menga? Hazillashyapsizmi? Man mana shu oy, o'tgan oy ham 65 ga olganman yo'qman. Ha, Odil uribdi qizga. Ha, menga unaqa 65 ga uradigan донатор yo'q. Odil донатlik qiladi-da endi. Bilmayman. Uyda dadasidan qolgan bir 20 ta qo'y bor edi. 25 talik. 25 talik akalar. Aziz joyiga tushdi kecha shanba kuni. Soldi u. Ha, Aziz omon oldi, topdi, oldi. 4000, qancha? 4000 dollar, 4,5 ming dollar quchoqlab uxladi u ertalab kecha maza qilib. 700 Баю, баю, на скипят, скипят. Бля, 25 talik yo'q, e. Akalar, efirda o'chirib Bitta пончикam yo'qmi hech kimda? Rostdan shartda o'ynash kerak. Rolex, rahmat aka. Bitta siz borsa yo'q. Ismoil aka. Ismoil aka. Bormisiz? Momo, nima qilding? Yashil monetani tikdingmi? Nimaga? 21ga? Yutdingmi? Buni Shaha, nima gap? Shaha. Shaha ham qattiq videolar qo'yyapti. Manga osilib ko'tarilaman deganlar deb. U ham chet elga ketib oldi-da. Bemalol qo'yaveradi endi. Chetga ketdimi? Ha, Turkiyaga qayoqqadir bordi, по-моему. Qayerga ketding? Шахабашаринский сельский? Bittasi самодельный Bashirskiy deb senga aytganmi, Bashir? Yevropa. Yo'q, bu, Adangni sikaman deb. bu menga o'xshayib gapirmagan. Yo'q, birov video qo'yibdi Bashirgami, qaysidir самодельный Bashirskiy deb. Yo'q. Bu Chustga ikki marta kelib ketdi. U kuni ham Chustda ekan, chaqiruvdi, bormadim. Ha, o'yin tugasin, Nima? Sanosh chaqiryapti ekan. Bor, bor, bor. Shartda o'ynasang bor, men shartda o'ynamayman, bor. Bo'pti. Aka. Battle o'ynay olmayapman-da, tushundingmi? Ofisga borsak o'ynaymiz yo podvaldan ofis qilish kerak. Kartoshka жарить go'sht bilan. O'zingga. Ofisga qanaqa qilib ketasan? Jinimsan ertaga Aminani tug'ilgan kuni. Undan keyin anavi bola arizasini qaytarib olsin, ey, aytinglar, anavi bestga biladi. Erkak bo'lsin. O'yin bilan u shox chiqarmaydi-yu, men просто qarzga botaman-da. Tushundingmi? Qamalib ketganda ham meni hech kim otib tashlamaydi yo so'yib yubormaydi, lekin просто bitta joyi bor. Qarzga botaman-da, 30 million minib ketadi-da bo'ynimga, tushundingmi? Vaqtida nima qilmasam, keyingi oyda уже menga bilan 60 millionga tushadi. Alo, yangilikni tashlang menga, yangilikni. Ha, xo'p. Ol. Hozir ham tema kerak bo'lib turadi. Ol, hozir odam to'plab o'tirasan endi. Da kredit minib ketadi-da. Bir oy qarzga botsam aka, keyingi oy 60 million bo'ladi, точно. Endi u o'zing hisoblab ko'rgin, 5000 dollar bo'ladi. Ha, yemaymizmi, ichmaymizmi, qachon to'layman uni bilan? Hazillashmagin man hayotim bilan, ey. Unaqa ziyon yetkazmanglar, лучше urib ketinglar mani. Bir mush, yarim mush yo tepib 4-5 ming dollar bilan hazillashmanglar. Man mayda chuyda nima qilmayapman. Hazil qilmanglar, akalar. Ha, Charosga qilgan ekan uni bu paytlari. Charos yozib beruvdi uni ham.